Ya Rikus anomalyalar. Detron klassifikatsiyasi bo'yicha ham, Kalveris klassifikatsiyasi bo'yicha ham vertikal patologiyani ikkita turga bo'lib bo'lganlar. Birinchisi ochiq, ikkinchisi chuqur. Birinchi turlik sinovi ochiq turlik ekan, imtihonda men 2 marta eshitdim shunaqa javob. Qanaqa turlik turlari bor desak, ochiq, yopiq. Yopiq turlik bo'lmaydi. Hech yerda yopiq turlik bo'lmaydi. O'zi bizni okluzdan o'zi yopiq. Shunga nisbatan chuqurlashgan, chuqurroq turlik bo'ladi. Shuning uchun ochiq turlik bor, chuqur turlik bor. Farqi nimada? Ochiq pliksi belgisi tishlar orasida vertikal yoriq paydo bo'lishi bilan namoyon bo'ladi. Birinchi belgi nima paydo bo'lar ekan? Tishlarni orasida vertikal yoriq paydo bo'ladi. Bu degani tishlar bir-biriga tegmaydi. Ikkinchi sharti pliks buziladi. Pliksning belgilari o'zgaradi, ya'ni buziladi. Agar tishlarni orasida yoriq paydo bo'ldi, lekin pliks buzilmasa buni ochiq pliks deyolmaymiz. Misol uchun aytaylik, bemorda bitta 4-tish yuqorida joylashadi. Qolgan hammasi o'zining joyida. Hop. Bu ochiq pliks deya olamizmi? Nima uchun? Ochiq pliks. Vertikal yoriq bor. Ya'ni 4 va 4 o'rtasida tegmaydigan kontakt bor. Lekin pliks buzilmagan, olti joyda turibdi. Frontal zona tishlar 3 dan birini qoplab turibdi. Qilich qiluvchi joyda turibdi. Bo'g'inda holati o'zgarmagan. Buni nomini nima deymiz? 14-tishda suprapozitsiyasi deyiladi. Bu joylashuv anomaliya. Bu protraksiya emas. Yo bo'lmasam atraksiya emas. Bu suprapozitsiya deyiladi. Ya'ni aktivizmning yuqori joylashadi. Lekin sher bunda ham bor. Demak, qachonki pliksda vertikal yoriq paydo bo'lib va pliks o'zini belgilari buziladigan bo'lsa, bundan nomi ochiq pliks deyiladi. Kalveris ochiq pliks 2 xil bo'ladi deydi. Birinchi tipi haqiqiy chin ochiq pliks. Chin ochiq pliks. Ikkinchisi soxta belgisi. Yolg'on degan endi soxta belgi yolg'on deb o'zbekcha tarjimasini soxta deb bersa bo'ladi. Ложная deyiladi ruschasiga. Ложный nima deyapti? Ложная. Ложный ham yolg'on deyapti-da. Yolg'on demaydi-ku, yolg'on ruschasini eshitmaydi. Bular chin va soxta bo'ladi. Yoki yana bitta nomi chin nima desak, chin bu rakitik ochiq pliks. Rakitik shakli. Soxta deyotganimiz bu travmatik shakl. Qarang, rakit natijasida suyak o'smay qoldi va natijada tishlar bir-biriga tegmay qolyapti. Nimaga tegmay qolyapti? Chunki suyakda yetarli mineral yo'q, rakitga chalingan bo'lib, suyak o'smay qoldi. Mana bu shakl rakitik shakl yoki chin deyiladi. Travmatik shakl nima? Travmatikda rakitik buzilish bo'lmaydi, lekin bemorda shunaqa holat bo'ladi, travma omili. Barmoq so'radi, labini tishlaydi, ruchka tishlaydi, qalam tishlaydi, bir qanaqadir shunaqa privichka, ya'ni zararli odat bo'lib qoladi. Shuni natijasida paydo bo'ladi.
misolida agar travma natijasi paydo bo'lishi mumkin ekan yoki jahliga o'sishini oldini qolish natijasi paydo bo'lishi mumkin. Nisbatan davolash qiyinroq raxitik. Chunki odatda raxitik ochiq plyuksni tortadigan bo'lsak, ya'ni yuqoridan tishlarni pastdan qaratib tortadigan bo'lsak, biz ekstruziyani ko'ramiz. Chunki suyak o'zi jilmaydi, chunki bu raxit. Ekstruziya ekani tishlar lunkadan tishlar o'sadi, lunkadan chiqadi. Travmatik shakl bu demak fiziolik holatdagi jarayon edi. Faqat travma omili natijasida yuzaga kelyapti. Odatda tishlarni pastga tushishi bilan, ya'ni abstraksiyasi bilan ketadi. Bu yerda zubalyalar o'sish yuzaga keladi. Lunkadan chiqish emas, ya'ni ekstruziya emas, zubalyalar o'sib tish ham tushadi, suyak ham tushadi. Hop, chuqur plyuks. Uchrash darajasi bo'yicha odatda ochiq plyuksni ko'rsatishi taxminan 5-5,5% atrofida o'ylaydi. 1,5-5,5% atrofida o'ylaydi. Chuqur plyuks ko'rsatishi odatda 10-15% atrofida o'ylaydi. Tarqalish bo'yicha chuqur plyuks pragmatik plyuksdan keyin ikkinchi o'rinda turadi. Ba'zi olimlar chuqur plyuks uchrashi 10%, 20% gacha ham boradi. 20% bo'lsa, demak bu pragmatik plyuksga teng degani. Ko'proq uchraydi. Chunki yana bitta tomoni bor. Aksariyat chuqur plyukslar pragmatik plyuks fonida ham keladi. Biz ichlardan farqlab olishimiz kerak. Chuqur plyuks o'zi nima? O'zi nima? Men ochiq plyuksni aytdim. Albatta sagitar, o'zi vertikal yora paydo bo'ladi, albatta plyuks buziladi. Ochiq plyuksda. Chuqur plyuksda ikkita belgi bor. Shu ikkita belgi bo'lmasa chuqur plyuks deyilmaydi. Birinchisi me'yorga nisbatan ko'proq qoplanish, ikkinchisi resov, bugarkov, kontakt degan narsa bor. O'zbekchasiga kesuv, do'mboq, kontakt nima deydi? Munosabat соотношение bo'ladi. Соотношение desak munosabat bo'ladi. Aloqa ham deyilmaydi, aloqa связь bo'ladi. Kontakt endi tegib turish deyiladi. Tushuntirdim shuni, tegib turish, shu biror narsaga aloqador bo'lish tegib. Qaranglar. Kesuv tishlarni harakat, o'z kesish nima degani? Kesish nima degani? Bitta nuqtada tegishadi. Kesish demak, bitta nuqtada agar uzilgan joyda tekis bo'ladi, kesganda, ruchka. Ruchka. Nimada uzildi? Ikki ajab qo'ydi. O'ylaylar. Kesdim, bir kesib qilishi mumkin, pichoq olaman, bitta kesaman chiqadi. Ikkinchi variant 40 vaqt qilishi mumkin. Uchinchi variant chopgan bo'lishi mumkin. Hop, kesish nima ekan? Nima uchun tishlarni kesuvchi tishlar deymiz? Chopuvchi yoki qirquvchi demaymiz. bir tekislik. Bo'pti, nima bo'lsa qusoch kabrazni demaymiz. Qusoq qirqadi-yu, nonni ishlayotgan nondan bitta bo'lak tishlab olasizlar. Qusoch kabrazni faqat yerga qarayapti. Kesuvchi gorizontal bo'lishi kerakmi? Hop, boshqa savol beramiz. Kesuvchi narsani urishtirish nima bo'ladi? O'tmaslashadi. Bolta bilan boltani urishtirib nima bo'ladi? O'tmaslashadi. Bolta o'tmaslashadi. Qilich bilan qilich urishtirishsa, qilich o'tmaslashgan o'rtasida. Nima uchun kesuvchi bilan kesuvchi urushyapti, bir-birini o'tmaslashmayapti? Bitta yuza bilan joylashadi. Bu
qattiq bo'ylab unaqa harakat qiladi. mayli bir-biriga tegadi-yu baribir. Yo'q, masalan, tegadi, boshqa yuzasiga tegadi-da, bir-birini. Uyushtirsangiz, to'g'ri. Burchak asosida uyushtirsangiz-da, hozir bular 90 gradus burchak asosida demakda, masalan, bir-biriga to'g'ri qo'l ikkita shundan yemilyapti-yu. Demak, rast ular bir-biriga tegmaydigan bo'lsa, u bir-biridan o'tib ketayotgan bo'lsa, buni kesuvchi demaymiz, qirquvchi deyishimiz kerak, qaychiga o'xshagani uchun. Tushuntiryapman? Bu qirquvchi emas, Kesuvchi. kesuvchi. Nima uchun? Ikkalasi ham zararlanadi. Ular bir-birini yeydi. Misol uchun, bemorning teskari qoplanishida krips qo'yib qo'ygan. Ya'ni bunday qilmayapti, bunday qilyapti. Teskari. Nima bo'ladi bilasizlar? Nimani ko'ramiz? Yuqorida aqishlar vestibulyar tomon yiyganini ko'ramiz. Pastki aqishlarini anal tomon yiyganini ko'ramiz. Demak, bir-birini yeydi ekan. To'g'ri ko'rganmizku teskari priksni uzoq yashagan odam. Yirish bo'ladi xuddi shunaqa. Xuddi bunday kesib, nima deydi? Atib kimdir shuni yedirganda bo'lsa yeyib turadi. Yirish bu. Bir-birini kesuvchilar ham yeydi ekan. Lekin fiziologik holat nima uchun yemaydi? Chunki bu yerda bitta narsa bor o'ta. Mexanizmda shunaqa narsasi bor. Mana bu joy bor. Mana bu yuza bor. Mana bu yerda rolga joy. Hozir chizgan holatda tishlarni 3dan 1dan ko'p qismini qoplayapti. Mana shu yarmi qoplayapti. Lekin buni nomi chuqur priks deyolmaymiz. Chuqur priks deyish uchun ikkita shart bor ekan. Birinchi shart, tishlarni 3dan 1 qismidan ko'proq qoplash shart, ya'ni chuqurroq qoplanish shart. Ikkinchi shart, kesuv do'mboq munosabati buzilishi shart. Beta buzilyaptimi? Yo'q. Buni chuqur priks demaymiz o'rtoqlar. Chuqur priks mana bunaqa bo'ladi. Tegmasin. Yarmi qoplayapti. Kesuv do'mboq teyish mumkin, aytaylik. Yo'q, shuni farqi mana mozg'ini teyish mumkin. Bo'ldi, bu ham yeyiladi. Bu ham mana bu soqi yeyiladi. Buni nomi kesuv do'mboq nuqtasida kontakti deyiladi. Kesuv do'mboq kontakti buzilmagan bo'lsa, buni nomi chuqur qoplanish deyiladi. Ruschasiga glubokое прикрытие deyiladi. Chuqur qoplanish. Ikkinchi holatimiz chuqur prikus deyiladi. Kirmaydi-da, mana shu narsani bugungi kunda normani bitta variant deb qaralyapti. Normani variant deb qaralyapti. Demak, biz bu norma deb qabul qiladigan bo'lsak, bunga alternativ davo qilinmaydi. Agar bu normani shakli deb qarasak, bunga alternativ davo qilinmaydi. Chunki funksiya buzilmaydi. Qarigindan bo'lyapti. Parkmaxerga boradi, klient aytadi, men sochlarim oqaryapti, bo'yab qo'ying deydi. Oqarayotganni o'zi nima deydi? Fiziologik holatda yoshi 40 ga 50 ga kirgan odam. Ko'zvenerologga borib, sochim oqaryapti, nimaga ekan desa, ko'zvenerolog aytadi, kalyan joydan qariyapsan deydi. Lekin aytaylik 15 yosh bolani sochi oqarishni boshlasa, endi uni kosmetolog, ko'zvenerolog ko'rish kerak. Nima boshlanyapti deydi. Tushuntiryapmanmi ma'nosini? Shuning uchun biz fiziologiya va patologiya chegarasini bilib olishimiz kerak.
Endi darajalar bo'yicha. Ochiq plyuksning 3 ta og'irlik darajasi farqlanadi. Birinchi og'irlik darajasida frontal soha tishlari tegmaydi. Ya'ni qilikdan qilikkacha bo'lgan masofa tegmaydi. Bir-biriga kontakt hosil qilmaydi. Qolgan tishlar tegadi. Bu birinchi og'irlik darajasi hisoblanadi. Ikkinchi og'irlik darajada frontal tishlar ham tegmaydi. Kesuv qoziq tishlari va premolярlar tegmaydi. Uchinchi og'irlik darajasida frontal tishlar ham tegmaydi, premolярlar ham tegmaydi va birinchi molyar ham tegmaydi. Bu uchinchi darajada og'irlik daraja deyiladi. İmtihon paytida shu so'ralsa, o'rtoqlar, men shunaqa javob eshitdim, noto'g'ri. Birinchisida deydi frontal tishlar tegmaydi, ikkinchi og'irlik darajada premolярlar tegmaydi, uchinchi og'irlik darajada molyarlar tegmaydi. Unaqa molyarlar tegmaydigan ochiq plyuks bo'lmaydi. Uni ochiq plyuksdan bo'lmaydi. Primarlar qo'shilib molyar tegmaydi. tegmaydi. Uchinchi og'irlik darajada faqat birinchi molyar tegdi. Birinchi molyar tegmadi degani qolganlar bilan birga uchinchi bo'lishi kerak, 7 yo 8 tegyapti. Ochiq plyuksning ikkita klinik shaklini farqlash tavsiya qilingan. Bittasi bu joylashgan lokalizatsiyasiga qarab. Bittasi frontal sohada ochiq plyuks, ikkinchisi bokovoy deydi, yon ochiq plyuks. Yon ochiq plyuks frontal tishlar tegib turib ham yon tishlar tegmay qo'ygan holatda ochiq plyuks bo'lishi mumkin ekan. Va bu yon ochiq plyuks ikki xil bo'ladi. Bittasi bir tomonlama, bittasi ikki tomonlama. Yon ochiq plyuksni asosiy keltirib chiqaradigan narsa bu anomaliyalar, til anomaliyalar, makroglasiya yoki plyuchkalar bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Yo tilni me'yordan katta bo'lishi, agar til me'yordan katta bo'lsa, ikkala tomondan ochiq plyuks shakllanadi. Yoki tilni tishlash. Qanaqa tishlaydi? Tilni shu tishni orasiga qo'yib, o'ta-o'ta qimillatadigan odamlar bor, shu yoqtiradi. Tilimda ikkita tish o'rtasida qimillasa, shu bir masaj bo'layotgan o'sha maza qiladi. Va shularda bir tomondan shakllanib qoladi. Chunki til bir tomonga ketadigan bo'ladi. Va uchinchi privichkamiz bu lunch solish degan bir ajoyib odat bor. Qiladiganlar. Mana shu lunchni tishni orasiga qoldirib so'radiganlar tishni aynan bizda ochiq plyuks shakllanib qoladi. Sababi lunch tishlangan, lunch tishni orasiga qo'yilgan. Xo'p. Chuqur plyuks qanaqa bo'lar ekan? Biz aytdik, chuqur plyuks o'zi ikki xilga bo'lingan, chuqur plyuks, chuqur qoplanish. Endi chuqur plyuks o'zi gorizontal bo'ladi va vertikal chuqur plyuks bor. Gorizontal chuqur plyuks qachon? Gorizontal chuqur plyuks ko'proq pragmatik plyuks bilan birga keladi. Chunki gorizontal chuqur plyuks paydo bo'lishi sababchi yuqori jag'ni makrognatiyasi katta bo'lishi. Klinikada shunaqa farq qiladi ko'rinishi bir-biridan. Bu gorizontal chuqur plyuks. Yuqori jag'da makrognatiya bor. Pragmatik plyuks bilan birga keladi. Ikkinchisi vertikal chuqur plyuks. Demak, vertikal chuqur plyuksda kontakt bo'ladi tishlar orasida. Va bu yuqori jag' tishlarning retruziyasi hisobiga bo'ladi. Kim tushunmadi? Va oltin tishlar munosabatiga qarab turib, aynan chuqur plyuks ikki xil bo'ladi. Chuqur neytral plyuks bo'ladi va chuqur distal plyuks bo'ladi. Demak, oltin tishlar munosabati distal bo'lishi mumkin, neytral bo'lishi mumkin. Neytralni davolash osonroq, chunki olti siljimagan hisoblanadi. Chuqur distal plyuks bo'lsa, demak bu bir paytda o'zi pragmatik plyuks bilan birga qo'shilib kelgan hisoblanadi va ikkala patologiyani ham sagittal patologiyani ham vertikal patologiyani davolashni talab qilinadi. Kim tushunmadi? Xo'p. Keyingisi transversal patologiyalar. Transversal plyuks patologiyalar. Bunga nima keladi? Kesishgan plyuks keladi.
Kesishgan prikus ikkiga bo'linadi. Bir tomonlama kesishgan prikus, bir tomonlama kesishgan prikus va ikki tomonlama kesishgan prikus. Bir tomonlama va ikki tomonlama kesishgan prikusda bunisi nomi ruschada kasoy deydi. Ya'ni pitch prikus deyilsa, demak pitch prikus bu bir tomonlama kesishgan prikus bo'lib hisoblanadi. Xo'p. Do'mboqlar munosabatiga qarab turib, prikusning o'zini yana 4 ta turi farqlanadi. Aynan pitch prikus. Xo'p. Birinchi tur. Pastki jagning lyuch do'mbog'i yuqori jagning lyuch do'mbog'ini qoplab turadi deydi. Normada bunaqa bo'lishi kerak emas. Normada yuqori jagning lyuch do'mbog'i pastki jagning lyuch do'mbog'ini qoplab turishi shart. Normada. Tushundim. Demak, normada mana bu holat bo'lishi kerak. Lekin bizda bu holat bo'lmaydi. Demak, agar pastki jagning lyuch do'mbog'i yuqori jagning lyuch do'mbog'ini qoplab tursa, bu kesishgan prikus birinchi tipi deb qaraladi. Savol bor. Ba'zi bemorlarda pastki jag'da orqa 7-8-ishlarda o'zi yoyilib ketadi. Hop. Patologiyani kesishgan prikus. Hop. Qaranglar. Tish qatorini distraksiyasi bo'lishi ham mumkin. Tish qatori kengayib ketgan bo'lishi ham mumkin. Oxiriga keladi, tish qatori kengayadi. Misol aytaylik, 7 bilan 8 bolalar tashqarida joylashadi. Lekin 6 joyida, klip joyida, sentral komponent joyida, klip qolgan belgisi buzilmagan. Buning prikus patologiyasi yonmaydi. Prikus patologiyasi belgilari aynan shu prikusni xarakterlovchi asosiy kulishlar, qanotlarning buzilishi bilan ketadi. Tushunarlimi? Aynan bitta yo ikkita tishni chiqishi bilan farqlab bo'ladi. Shuning uchun aynan kesishgan prikus tish qator patologiyasi bilan farqlanadi, ya'ni disdiagnostika qilinadi. Xo'p. Tushuntira oldimmi? Agar shu bu tomon ham, birinchi tomon ham, ikkinchi tomon ham shunaqa bir xil bo'lsa, buni nomi birinchi tip deyiladi. Agar birinchi tomoni shunaqa yo'q, ikkinchi tomoni normal holatda turgan bo'lsa, buni nomi uchinchi tip deyiladi. Demak, 3-bilan 4-tip bir tomonlama kesishgan prikusga kiradi. Birinchi va ikkinchi tip ikki tomonlama kesishgan prikusga kiradi. Demak, mana bu joy, bir tomon normada, bir tomon sikish bo'lsa, buni nomi uchinchi tip deyiladi. Agar ikkala tomonda ham patologiya bo'lsa, buni nomi demak birinchi tip deyiladi. Birinchi tipda pastki jag'ning medial, pastki jag'ning lyuch tomonidagi do'mbog'i, yuqori jag'ning lyuch do'mbog'i. Ikkinchi tip va to'rtinchi tipda xarakter belgisi qanaqa bo'ladi? Bunda yuqori jag'ning farqlay do'mbog'i pastki jag'dagi malar tishlarni lyuch do'mbog'ini qoplab turadi. Ikkinchi tomonda bu holat agar shu tishlar takrorlansa, buni nomi ikkisini deyiladi. Agar ikkinchi tomonda me'yoriy holat kelgan bo'lsa, bu to'rtinchisi deyiladi. Me'yoriy holatimiz agar ikki bu bo'lsa to'rt deyiladi. Demak, ikki tomonda agar yuqori jag'ning malyar tishlarini, farqlay do'mbog'i, pastki malyallarini lyuch do'mbog'i qoplab tursa, ikki tomonlama bo'lsa, bu nomi ikkisini deyiladi. Bir tomonlama bo'lsa, bu nomi to'rtinchisi deb nomlanadi. Shular turli shakllarni farqlash tavsiya qilingan va bu nima uchun kerak? Protokol uchun kerak. Protokoldagi qanday davolash mexanizmini rejalashtirishimiz uchun kerak. Agar siz ikki tomonlamalikni davolash osonroqda, chunki siz bir-biriga tayanch qilib davola olasiz.
Lekin bir tomonlamali davolash qiyinroq, chunki uninchi statsionar tayanch kerak, siljimaydigan tayanch kerak. Xo'p. Tushunarlimi bu? Biz endi hozir aynan kesishgan prikusni, chuqur prikusni va pragmatik prikusni ko'rib chiqdik. Bizga endi qiziqroq bo'ladigan variant qanaqa davolaymiz? Bannerda kesishgan bo'lsa-chi, masalan, ikkala tomondan boshlab kesishgan bo'lsa, Qanaqa kesish? yuqoridagi balandlikni yuz tomonli do'mboq bilan pastdagi yuz tomonli do'mboq olib, ikkala tomondan. Nega? Ustidan suvni Tekis tushib qoladi. Buni holati Прямо. ikkala tomondan bir ishlaydi. hop. Olgan joysiz. Прямо. Hop. Buni oldim. Nima deyiladi? Ishlarni ular oldin Prямо. digitalizatsiya bo'lganda Hop, Yarimiga shuni tushuntilaman. Hop. San'at tog'ini ko'raylik-da. Qaysi prikus? Qaysi prikus? Qaysi guruh? Chuqur. Chuqur prikus. Qaysi prikus? teskari qoplanadi. Yoki turagan prikus. Nima uchun kesishgan demayapti? Kesmaydi. Nima kesishgan demayapti? Yo, u kesishmaganda, u masalan kesuv quralari bilan kesishib o'tmagan. Bir-biriga qo'shgan. Kesishgan prikusda o'z so'z ma'nosi kesishuv bo'lishi shart. O'zbekchasiga aytganda chorraha bo'lishi kerak. Qanaqa? Yuqori pastga chiqish qatori bilan yuqorida chiqish qatori qayerdadir kesishuv bo'ladi. Yuqorida albatta tashqari joylashish kerak bo'ladi, to'g'ri. Agar shu qayerdadir kesishuv hosil qilsa, mana bu kesishgan bu xoh yuqoridan ichkariga kirib ketsin, xoh pastdan o'sib ketsin katta bo'ldi. Tushuntiroldim? Kesishuv degan shu. Ya'ni mana bu yuqori pastda chiqish qatorlarining joyi sxematik kesishib o'tadi. Mana shu nom kesishuv deyiladi. Agar bu yuqori joy bo'lsa, pastki joyda katta hisobli bo'lsa, demak bu ikki tomonlama. Demak, agar yoki pastlar chiqish qatori bir tomonlama o'zgarsa, bu nom bir tomonlama. Yana bittasi kesishuv nuqtasini bitta chizig'ida yotmasa, asimetrik deyiladi. Kesishuv nuqtasi bitta chizig'ida yotsa, buni nomi simmetrik deyiladi. Asimetrik bitta tomoni bor, demak bunda albatta sentralni chizgan bir tomonga tek qo'yib bo'ladi. Tushuntiroldim? Eng ko'p holatlarda asimetrik kesishgan prikuslar kesish nuqtasi asimetrik bo'lishi kerak. Bular javlat deformatsiyasi bilan bog'liq bo'ladi. Biz javlat deformatsiyasi degan tushuncha bitta narsani signal bo'lishi kerak. Operatsiyaga ko'rsatma ehtimoli baland. Xirurgik yo'ldan davolash kerak degan ehtimoli o'ta baland. Tushundingizmi? Xo'p. Endi qaytdik birinchi holatga. Kesishmayapti-da. Tashqari qoplab turish kerakmi? Ustidan o'tyapti. Buni kesgan prikus deymanmi? Прямо. To'g'ri. Uzun tushgan kesishgan prikuslar bor. Uzun sizaki do'mboqdan do'mboqqa tushib ketgan kesishgan prikuslar bor.
Flix belgisining bitta tomoni bor. Flix belgisida albatta chaynoq bo'lishi, ya'ni chaynoq bo'lishi shart. Chaynoq qanaqa bo'ladi? Umuman hamma Flix chaynaydi. Hamma Flix chaynaydi. Teshgan ham chaynaydi. Nima deydi? Chuqur Flix ham chaynaydi, ochiq ham chaynaydi. Tegmaydi-yu, uni yon tomon tegyapti-da. Va mana shu chaynoq sathlar o'rtasida bo'ladi. Bu nima degani? Mana bu sathlar. Skat ruschasi, o'zbekchasiga qiyaliklar. Hop. Bitta do'mbog'da necha qiyalik bor? 3ta. Bitta do'mbog'dan Yo'q, bitta do'mbog'da. bitta arallar. Vestibulyar tomonda bitta qiyalik, aral tomonda ikkita qiyalik. Tepajan. Adashmayapman. Tepajag'da. Yo'q, tepa. Bitta do'mbog'da 3ta qiyalik bo'ladi. Yuz tarafda. Bitta do'mbog'da 3ta qiyalik bo'ladi. Endi biz 6 ga nisbatan aytyapmiz-ku. Ha. Aytaylik. Bunday böyle taxmin sxema. Mana bitta qiyaligi, mana bitta qiyaligi, mana bitta qiyaligi. 3ta qiyaligi bo'ladi. Endi men savol beraman. Ortognatik trikusda markaziy okklyuziya holatida yuqorida birinchi malyar tishining epikonus do'mbog'ini ichki sagittar sathga qaragan qiyaligi pastki jag'ning qaysi qiyaliga to'g'ri keladi? Mana savol. Pastki jag'ni lunch do'mbog'ini aral qiyaligi to'g'ri keladi. Tushunarlimi o'zi? Hozir bikonus Pastki jag' sxema chizyapman. Misol uchun aytaylik, yuqori jag'ni mana bu qiyaligi pastki jag' qaysi qiyaliga to'g'ri keladi? Chunki bu joyda yana bitta mana bomba paydo bo'lib qoladi. Nima deyiladi bundoqmi? Bitta kanonik do'mbog'i paydo bo'ladi. bitta kanolit. Hop, chunki to'rga to'rt tushmayapti-da, to'rga 5 to'g'ri keladi. Pastga 5 do'mbog', yuqorida 4 do'mbog'. Hop, markaziy okklyuziya holatda qaysiga to'g'ri keladi shu? Chunki chet el Koreya misol uchun aytaylik. Shuni o'rganyapti. Bizga o'sha vali old okklyuziya, markaziy okklyuziyada 1-chi do'mbog'i, medial lunch do'mbog'i. Pastda qayta to'g'ri engil kalitini chuqurlashtirishyapti. Ular nafaqat markaziy okklyuziya emas, o'ng tomon yon okklyuziya qayerga to'g'ri keladi, chap tomon yon okklyuziya qayerga to'g'ri keladi. Old okklyuziyada maksimal holati qayerga to'g'ri keladi, minimal holati qayerga to'g'ri keladi. Tushuntira oldimmi? Maksimal va minimal o'rtasida siljish qancha bo'ladi, necha foizli bo'ladi, sathlar o'rtasida siljish. Mana sath bilan sath 100% tegyapti. Siljishda sathlarning tegishi o'zgaradi. Shuni o'rganyapti ular. Mana bu gnatologiya. Mana shu haqiqiy klinik gnatologiya. Gnatologiyada faqat bo'g'imning harakatini o'rganadigan yo'q. Bo'g'im harakatini o'rganish bu dinamik arterologiya deyiladi. Bo'g'imni dinamikasini o'rganish. Gnatologiya ham bo'g'imda, ham tishda, ham jag'da va mana shu jag'larning kalla asosiyatida o'zgarishi, ham muskullarni qaysi bir qisqaradi, qaysi bir qayerga harakat qilayotganini o'rganadigan ham gnatologiya. Tushuntirib olyapman. Mana shuni endi men hozir birinchi savol berayotganim ortognatik trikus holatida. Ana endi biz buni kesishgan trikus holatida
meziyal tirik holatida, aytaylik, distal tirik holatida qanaqa o'zgarish silish bo'lishini bilishimiz kerak-da, o'rtoqlar. Ana shunda biz zo'r gunatoligimiz desak bo'ladi. Yaxshiyam oxirgi darsda bitiryapsizlar. Yaxshiyam oxirgi dars. Xo'p, biz sizlar bilan davolash usullarini muhokama qilamiz, hurmatli do'stlar. 3 ta prikisni. Ochiq prikisni, chuqur prikisni va kesishgan prikisni. Xo'p, komandir bo'lamiz. Menga o'zingizlarni 5 minut vaqt beraman. Tayyorlash. Komandir. Menga o'zingizlarni fikringiz kerak.